Hurmatli подписчик lar, mana navbatdagi mebelimiz Samarqand shahar, Yangi bozorga установка qilib bo'ldik. Buni размер i 280 ga 340 ta qilib yasab berganmiz. Balandligi 260, 3 этаж li bo'lgan. Buni ranglari tepalarini oq akrildan, o'rtalarini och серый rangda qilib berganmiz. Bunga ishlatgan materiallarimiz российский столешница qo'yib berganmiz. Stili high-tech stilda bo'lgan, tagidan buni ochiladi, без ручка variant. Tepalariga nasos qo'yilgan, push qo'yib berganmiz, pushda ochiladi. Ho'p, bizdan bonus ketgan Smart Edge мойка lari, смеситель lari, сушилка lari, keyin vakuumli mexanizm Samet firmaniki. Ishga bo'lsa bitta baho berasizlar, kommentariyada fikringizni kutib qolamiz. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, ekranda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Samarqand viloyati bo'ylab полный доставка, установка larimiz hammasi bepul. Biza oshxona mebeldan tashqari детский bo'ladimi, спальный bo'ladimi, ularni ham kelishilgan holda yasab beramiz. Samarqanddan tashqari boshqa viloyatlarga ham xizmatlarimiz bor, kelishilgan holda.